TV xalqona telekanalida tomosha qiling. Assalomu alaykum aziz muxlislarimiz. RTV kanalining tele tomoshabinlari, kuzatuvchilarimiz, bormisizlar, omonmisizlar? Sizlar bilan yana didor ko'rishib turibmiz. Nima shirin didor shirin. Nima g'animat didor g'animat. Biz doim aytamiz, sizlar yaxshi ko'rgan san'atkorlarni, insonlarni taklif qilamiz deb. Bugun ham xuddi mana shunday sizlar yaxshi ko'rgan aktyorimizni, san'atkorimizni taklif qilganmiz. Endi ancha paytda men taklif qildik, vaqt topolmadilar. Bugun endi mana vaqt topib keldilar. Rahmat deymiz, qadamlariga hasanatlar bo'lsin. Bu insonni, bu aktyorni o'zimiz ham juda yaxshi ko'rib hurmat qilamiz. Bahodirjon, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Opa, xush vaqt bo'ling. Necha vaqt topdingiz? Vaqt bugün dublaj kunimizda. Dublajni vaqtliroq tugatdim, çünkü 4-chi martasi taklif bo'lyapman. Kela olmayotgan edim. O'zim ham ancha uyaldim. Endi bugun bormasam bo'lmaydi dedim. Juda yaxshi qildim. Dublajni bir amalladim de keyin yaqa keldim. Endi mana muxlislaringiz bilan salom aley qilib qo'ying. Assalomu alaykum. Qadrdonlar, sog'misizlar, omonmisizlar? Alloh hammanglarni qo'llasin. Mana didor ko'rishdik. Bugun xudo xolasi Saidaba nima ovqat desiz qilib beraman, qo'limdan keladi, maqtanish emas. Bilaman. Lekin bitta zo'r ovqatim bor. Surpriz ovqat. Vag'lama deyiladi. Ha. Unaqa narsalar qilganmisiz, yo'qmi? Ha. Masalan, uyda har xil holat bo'ladi-yu. Bo'ladi. Uyda produkti bo'lmasa, nondan boshqa hech narsa bo'lmasa, qozonni qo'yasiz. Qo'yaman. Yaxshilab qizdirasiz. Rosa qizigandan keyin bir kosa suvni shuna quyib yuborasiz. Vaqt qaynab chiqadi. Ana unga non to'g'rab yesangiz. Eski ovqatlar hammasini mazasi chiqadi. To'g'ri, to'g'ri. Qo'shilaman. Bu fikringizga qo'shilaman. Xo'sh, bugun o'zingiz nima ovqat qilib beryapsiz? Ovqatning nomi bormi? Qanaqa? Ancha o'yladim, Saida. Ancha o'yladim bir. Nima yangilik qilsam ekan? Kelgan YouTube'da ko'rib qolgan narsam bor edi. Hali ujin ladvayiq deydi, 2 kishilikka kechqurungi ovqat. Nima deydi? Xudo xolasa har bir inson o'zini yaqin insoni bilan o'tiray bir. Nima deydi? Dil xushlik deydimi, bir yaxshi kayfiyatda, bir-biriga surpriz qiladigan ovqat. Shuni bugun qilib beraman, xudo xolasa. Yaxshi, unda mana yoningizda bo'lib gaplashib, suhbatlashib, agar kerakse yordam berib. Endi undan oldim men sizga kuch quvvat bag'ishlaydigan choydan beray. Bayji choyi, tabiat quvvati har bir piyolada. Marhamat. Ana, bayji choylari. Voy bu. Bu choyni haqiqatan ham yoshligimizdan buyon ichamiz. Chempion choyi, tam boyligi va Keniyaning xushbo'y ifori. Xo'sh, Bahodirjon, yana bir bor kelganingiz uchun, vaqt ajratganingiz uchun rahmat. Bilaman, juda ishingiz ko'p, lekin biz ham oshxonamiz ko'rib turibsiz, qanaqa faizli. Sizni haqiqiy oshxonalaringiz uyingizda ham ko'rganman. Yaxshi kunlaringizda birga bo'lganman. Joningiz sog' bo'lsin. İmkon darajasida bir chiroyli taom qilib bermoqchiman. Xo'p, xo'p. Bu kechqurun haligi ujin dla dvoyih deydi-yu. Ha. Masalan, Jumadil akam bilan siz masalan 2 kishi uchun kechqurunlari televizorni qo'yib qo'yib, maza qilib yeydigan ovqat. Ha. Ya'ni imkon darajasida harakat qilaman. Xo'p, xo'p. Nomi nima endi buni? Ujin dla dvoyih bo'ldi. Ha, o'sha 2 kishilik. Xo'p. Yaxshi. Mamada qarab turib nima deb o'ylabman, dolma qilib berasizmi deb o'ylabman. Dolmaga o'xshashroq. O'xshashroq shekilli. Men ochig'i YouTube'da ko'rib qoldim. Ha, YouTube'da. Kelingiz menga jo'natdi, keyin men o'zim tayyorladim. O'zimga ham xush keldi. Ha. Menga hozir sovuz taxta kerak bo'ladi. Xo'p, masalliqlarimizchi hammasi yetarlimi, bormi? Yetarli. Faqat pishloqni olishimiz kerak. Xo'p. Sovuz taxta kerak. Bo'ldi mana. Sovuz taxtadan. Qiymani aralashtirishga bir idish kerak. Ha?
kıymanı aralaştırışında bitti idiş gerek. Ha idiş buldu buldu hazır operama. Bana şu idişimiz buladı mı? Buladı, buladı, buladı. Küçükün namazı? Yok, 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 yakışı. Hoş, bana bismillah deyip işe kiriştik. Albatta, ben öyleyimden şundaki zor masalı olup o genden ki ciddiyem mazali bir taun pişirilse gerek. Uzbek deyip de gel borul. He. Yengeyinin şurvasını dedi, şirin kıyken akayına masalı kıyken. Masalı kıyken nasıl bağlı, doğru. Bu gap bizde can var hakikaten. Yani bunu sekin kayır alışımız gerek. O zaman bunu tuzlu suyu sap koyulardı. Yumuşak bulu su için mi? Yok ki kaynak suyu batırmasa gen buladı. Kani kurinci kemli kıldı mı? Kemli kıldı. Cüdeyem anaka buluş gereymiş, şalpayım. Yok yok yok, şalpayış gereymiş. Asası sınıp gitmez diye gerek. Sınıp gitmez diye gerek. Şunun için az yine tuz olamız. Tuz tez yumuşatadı. Ha, ana. Tuz. Hullas, Ruslaya da diyor, yek jivi deyik uçu isti diyor. Ha, top but. Bur umur, namala kadar havas kılamız, organamız. Var yakınlarımızdan buluş kemiz geledi. Şu uyuzga mehman kegen de koygen tavamızda şu talaşı biyese şimdi yetedigen lezzet yok da. He he, topa doğru, topa doğru. Bu tayyar bulup durursun. Baba da bana yine bir kapçalı kereyi bulsa. Hazır, yine bir kıymanı araylaştırıp alışım kereyi. Ha ha, ana. Şunu alıp durayım ha. Bir pasta nimalarımız katı turşun yiyen bildiz to edişlerimiz. O şuna küçüğüne gene yiyken yıkacağım gene, zor da. He he, yıkacağım gene. Hoş, biraz doğru olalımız. Ana. Ana. Şu piyoz bilen hiç çıkışamayım ben de. Bu masam yordam birerdim. Yok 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 uzun. Piyoz. Bana aziz muhlislerimiz, tamoşabilerimiz, korup durupsiler. Demek sanatkarlıyım. Hem icat kıladı, hem rol icra etedi, hem ailem dedi. Mana shunda ba'zi-ba'zida oshxonaga kirib, ovqatlanib ham qilishadi. Ayniqsa, o'zimizni mana shu yigitlarimiz, otalarimiz ba'zan o'ylashadi-da, voy aktyorlar hech narsa qilmasa kerak uyida deb yo'q. Hamma narsani eplashadi. Uyda ham ovqat qilib turasizmi, Bahodirjon? Albatta, albatta. Eng tanqis ovqatlarni o'zim qilaman. Ana, ana, baraka toping. Mehmonga mehmon keladigan bo'lsa, ayniqsa qizim, kuyovim keladigan bo'lsa, ularga alohida harakat qilib, aynan qizimga yoqadigan ovqatni qilishga harakat qilaman. Baraka toping. Men o'zi siz ovqat qilishingizni bilaman. Do'stlar davrasida, choyxonada da hattoki mehmondorchilikka borsangiz ham o'tirmaysiz. O'sha oshxonaga kirib, o'sha ovqat qilib yordam berasiz. O'zimizga ham kelganda xuddi shunaqa qilgansiz. Buni tomoshabinlarimiz uchun, muxlislarimiz uchun so'radim. Mana men bu savolni bekorga bermadim. Sizni ovqat qilishingizni bilaman. Uyda ham, mehmondorchilikda ham, choyxonada ham, do'stlar davrasida ham juda ham qo'lingiz shirin. Keyin bemalol kirishib ketasiz. O'sha mana bizni ham uyiga kelganda bemalol kirishib ketib, o'zingiz mana oshxonamizda ovqatlar qilasiz. Baxtiyor akam bilan. Ha, juda mazzali bo'lgan. Baxtiyor ham hali-haligacha eslaydi ukam sizni. Shunday ekan, men endi tomoshabinlarimiz uchun sizga bu savolni berdim. Chunki tomoshabinlarimiz ham haqiqatdan bilish kerak. Albatta. San'atkorlar ham ko'p ishlarni, ovqatni, ishlarni qila oladi, to'g'rimi? Albatta, albatta. O'zingizni yaxshi ko'rgan taomingiz qaysi, Bahodirjon? Men qaynatma sho'rvani yaxshi ko'raman. Suyuq ovqatni yaxshi ko'raman. Lekin har qanaqa ovqatni qila olaman. Maqtanish emas. Bolaligimizda endi oilamizda endi bittagina opam bo'lganlar. Ha. Vahlidan turmushga uzatib yuborishga. Ana. Uyda 7 ta yigit qolganmiz. Vau! Ana. Bitta onam ulgurmasdi ko'p narsaga. Shuning uchun aka-ukalarimiz o'zimiz yordamlashib boshqa qilib onamdan, otamdan shu ovqat qilishlarni, xamir yoyish bormi, somsa tugish bormi, hammasini onam rahmatlidan o'rganganmiz. Ana. Otamdan o'rganganmiz. Keyin
bir paytda onam betob bo'lib qolganlarida aka-ukalar o'zimiz kirni ham yuvganmiz. Ana. Molni ham soqqanmiz. Ana. Uyda nima yumush bo'lsa, onam qiladigan ish bo'lsa, hammasini birgalikda qilganmiz. Aylanib ketdi. Joylari jannatdan bo'lsa, otam erkak kishi qiladigan ishidan uyalmasin dedilar. Ana. Sababi bitta narsadan uyalish kerak. Ya'ni birovning haqqini yeyishdan uyalish kerak. Qolgani hammasi bu hayot uchun kurash. Ana. Yomonlik qilmasang bo'ldi bolam dedilar. Shuning uchun shu otamdan nimani o'rgangan bo'lsak, mana hayotimizda hal kungacha. Ana. Hozirgi kungacha shu narsa nima deydi? Hayotimiz mobaynida takrorlanib kelyapti. Ana. Masalan bir xilla tavba qildimmi? Ovqat qilishni bilmayman dedi. Dedi. Lekin menimcha unaqa deyishga odam uyalish kerak. Bilmaydiganlar bor, qattadim. Hamma narsaga qiziqadi-ku baribir. O'shani qiziqtiradigan odamlarda. Ha. Avvalo ota-ona bolasini o'rgatish kerak. Bolam, hayotda har xil holat bor. Bor. Ovqat qilishni o'rgangan yoki hech bo'lmasa tuxum qovurib yeydi-ku. Ha, tuxum qovurish bilishadi. 2 sinfda o'qiydigan o'g'lim ham bemalol o'zi tuxum qovurib, o'zi mastava qila oladi. Aylanib. Nimaga? Otasi qilganini bolasi qiladi. To'ppa-to'g'ri. Bir xil aytadi, meni otam katta oshpaz deydi, lekin men hech qanaqa ovqat qilishni bilmayman. Ha, bor o'shanaqalar, to'ppa-to'g'ri. Uni chatov lekin. Yo, yalqovlik bu. Yoki aldagani bo'ladi. Biladi. Kim biladi? Yoki men o'zimcha o'ylaymanda, endi ba'zi birlar xuddi mana erkak kishi oshxonaga kirib ovqat qilishi g'alati deb o'ylashadimi? O'sha noto'g'ri fikr deyman. Noto'g'ri fikr. Juda noto'g'ri fikr bu. Endi nimasidan uyaladi? Pishloqni ochsak bo'ladi. Ha, oling, sizning qo'lingiz uzunroq. Bu Samarqand. Bu nimalar homiylarimizdan? Biz homiyimiz, Samarqanddan chiqadi. Mana qatiqlari ham bor, smetanalari, qaymoqlari, pishloqlari ishqilib, mana xalazilda ham hamma narsasi bor. Bolalar yaxshi ko'radigani ham bor. Juda shirinliklari, yogurtlari, voy hazm qiladigan qatiqlari. Albatta, bizni homiyimiz Pure Milky tabiiy sut mahsulotlari. Pure Milky yogurti mening tanlovim. Ozginagina pishloqni ishlatamiz, ko'p emas. Hozir pishloqlar trendda. Lekin pishloqning ko'rinishi zo'r. Ha. Mazasi ham zo'r bo'lsa kerak. Ha, juda ham. Hozir ko'pchilik shu pishloqni xarid qiladi, haqiqatdan mazali. Yana hamma ovqatga, salatlarga hozir mana nazarimda bir 90% ovqatga hozir shu pishloq ishlatiladi-da. To'g'ri. Juda ham. Ayniqsa dieta tutganlarga. Dieta tutganlarga juda ham yaxshi. Mana demak, sizni albatta kelinga ham, ayolingizga ham haqiqatdan mazza. Shu ovqatlarni pishirib, ba'zida maylida ayol kishi ham charchab keladi, ishi ko'p bo'ladi. O'shanda mana siz vohli kelsangiz, siz boshlab turaverasiz ovqatni, to'g'rimi? Qarab o'tirmaysiz. Bu ham men o'ylayman, ayollar uchun bir katta baxt. Turmush o'rtog'i ovqat pishirishni bilsa-da, ham unga yordam berib, bir-birida oshxonaga kirib tursa. Bu katta baxt, omad. Mana bunimiz tayyor. Aha. Endi joylaymiz. Sizga xursandman-da Said aka. Bizdan keyingi kelayotgan mana bu san'atkor avlod, yangi avlod. Juda ham bir yaxshi, mukammal yigitlarimiz, mukammal qizlarimiz bor. O'ta iqtidorli, haqiqatda Alloh yuqtirgan. Ko'z tegmasin. Yoshlarimizga ko'z tegmasin. Juda gapingizda jon bor. Ba'zan aytishadi, yoshlarimiz undoq, yoshlar undoq eplay olmayapti deb-da. Men ham qo'shilmayman. Juda ham yaxshi ijro etishyapti. Yoshlarga imkoniyat berish kerak-da. Mana siz bilan bizning paytimizda bunaqa kinolar, bunaqa kinoga tushish seriallar juda ham katta atbor bo'lardi, juda qiyin edi. Juda ham. Keyin bir yilda 4 yo 5 ta film olinsa,
yillab kutardı. Casting, casting juda kuchli bo'lardi. Juda ham. Hammamizda ham imkoniyat bo'lmasdi. Yo'q, yo'q. Lekin hozirgi yoshlarimizga mana xudoim chiroyli imkoniyat berib qo'ydi, sharoit bor. Juda, juda. Bir kunda masalan bitta seriya olishgacha ham borishyapti. Bemalol. Oldinlari esizda bo'lsa yillab olinardi film. Voy, voy, yillab. Yillab olinardi. Kutardik, rossiyam intiqib. Ayniqsa texnika qiyin edi, texnika masalasi. Hozirgi kunda xudoga shukr hammasi oson bo'lib qoldi. Bitta kamera bilan ancha-muncha ish qilsa bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Keyin hali osvetitelni priborlarimiz oldingida qaray, Lichtwagen, katta bir kamaz. Voy, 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 voy. Qanaqa katta mashinalar yurardi. Mintali projektorlar. Bay, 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 bay. Siz aytgandek bir kunda kichkina sahna olinardi-da, kadr. Bitta, bitta epizod. Bitta kadr, bitta epizod. E, tovba. Haqiqatdan keyin cho'zilardi. Hozir. Ehe. Mana bunimiz tayyor. Bay, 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 bay. Endi bularni hammasini. Mana bu yetishga. Ha, unga solasiz. Duxovkaga qo'ysa bo'ladi. Ha, bo'ladi, bo'ladi, duxovkaga qo'ysa. Ichiga kalka qo'yamiz. Teri yopishmasligi uchun. Ana endi buni o'rtaga qo'yamiz. Gül, gül çember bo'ldi. Ana. Ana buni ikki tomoniga qo'yamiz. Ana endi buni ustiga bir parray, bir parray pomidor qo'yamiz. Ana. Hammasi risoladagidek. Qoyil, qoyil. Keyin pishloq uje solindi, bo'ldi. Pishloq solindi. Ana ular hammasi qo'shildi. Yoz bo'ldi. Endi pomidor. Tuzlarni soldingiz hammasini ana. Ey bu allam balo ovqat bo'ladi. Oh. O'zim biladi voy. Agar xudo xolasi jumadan ekanmi uyga olib kelganlaringizda bitta chiroyli qilib berasiz shundan. Aha, aha. Ko'z tegmasin. Ana. Ana. Ha, ilohim ularni ham tan jonlar sog' bo'lsin. Rahmat. Tuzalib gene ketsinlar. Ana. Bu endi xudo xolasa tuzalib, eson-omon uyga qaytib kelsinlar. Men yana bitta osh qilaman. Ha, albatta. Ular yaxshi ko'radilar. Osh, xamirli ovqatlarni. Endi buni duxovkaga qo'yamiz. Xo'p, ana, oching. 180 gradusda. Ha, voy. 25 minut, yarim soat. Ana. Tayyor bo'ladi. Ha. Ana, asosiy ishni bitirdik. Qo'limni yuvib olaman. Yuv, Ali. Saida opa mana xudo xolasi yarim soatdan keyin. Ha. Taomimiz pishadi. Qizib yotibdi duxovka. Baraka toping. Ha. Endi muxlislarimizga o'zingiz biror narsa aytib berasiz endi. Baribir ular kutishyapti. Monologmi, gapmi, bir qiziqarli voqeami, bir narsalarni eslaysizmi? Chu syomkalarda ko'p bo'ladi, teatrda ko'p bo'ladi. Ammo lekin undan oldin yana ham ovoz charxlanishi uchun men sizga suv beraman mana. Hamkorimiz duo suvi. Ana shu duo suvidan iching. Ana. E bu suvni ichib maza qilasiz. Bismillah. Ana. Ana endi. Yana monolog. Xo'p, nima xohlasangiz aytib bering. Monolog aytmayman. Xo'p. Sababi satira teatrida bor yo'g'i 5,5 yil, 6 yil ishlaganman. Ha, ha. U monologlarim hozir hech kimga qiziq emas. O'zim yozgan she'rim bor. Shuni ikki misra, ikki kuplet o'qib beraman. Xo'p, xo'p. Qora tunga burkab boshimni, nigohimni tortganda osmon yulduz so'rdi qalb sirdoshimni. Yurak jo'shdi. Men tutdim pinhon. Sevgim eding, armonim bo'lding. Yuragimda hanuz yasharding. Yuragimga chizdim surating. Takror-takror ismingni aytdim. Takror-takror ismingni aytdim. Oq aralash bo'lganda sochim sevgi berib sinadi Alloh. Yolg'onlarga jim tura olmadim. Muhabbatdan izladim panoh. Sevgim eding, armonim bo'lding. Yuragimda hanuz yasharding. Yuragimga chizdim surating. Takror-takror ismingni aytdim. O'zingiz yozdingizmi? Yo'q, qoyil. Yana onda-sonda bir kelib qolgan paytda yozaman. Ha, buni hatto qo'shiq qilib o'zimiz jigarim, jiyanim, ukam o'g'li qo'shiq qilib aytgan. Hofiz bola.
acayip qo'shiq chiqqan. Yani benim yoshim emas-da. Saylada yana bir tane olsa bizani aktyorlarimizda boshqa dunyoning boshqa aktyorlariga qaraganda bitta ustunligi bor. Xo'sh. Yurak bilan ish qiladi. Shunchaki ijro qilib qo'ymaydi. Haqiqatda yurakdan yig'laydi, yurakdan kuyinadi. Ve ko'plari shundan keyin kasalan bo'lib qoladi. Ha, ha. Ana hayot aytilgan filmda Ma'murjon Sultonov olgan. Bochkada suratga olganmiz. Ha. Hali qizim menga gapiradigan joyi bor. Ha. Siz vahshiysiz ota deydi-da. Ha, ha. Endi hayot ayt filmini ko'rganlar bo'lsa, o'sha kuni haqiqatda mazam bo'lmay qoldi. Voy, ana. Skori yetib kela olmadi. Bolalarimiz yelib, yugurib, qatladandir, dori topib. Ana. Qish kuni hamma yoq qor. Ay, ana o'shanda aytdim-da, demak bizani aktyorlar o'zi berilib ketib qolib, o'zini to'xtata olmay. Bu narsa Shukur Burxonovda ham esizda bo'lsa. Ha, ha, ha. Sal qolgan nabakanmi? Quvolab yurib o'ldirib qo'yishlariga. Shunchalik obrazdan chiqib keta olmaganlar-da. Keyin bir narsani sezasizmi? Aktyor ijro qilgan rollar o'zini hayotiga ta'sir qiladi. Bor shunaqa. Takrorlanadi. O'sha kinoda o'ynagan nimangiz, obrazingizni hayotda qattadir shunday o'zingizga o'zi ro'para deb qolasiz. Bu narsa bo'lgan-ku menda deysiz-da. Demak, bor narsa ekan-da. Bor narsa, bor. Ya'ni hali xayolatni yaratib qo'yar ekanmiz, u qattadir muallaq turar ekan-da qaytar ekan. Shuning uchun boshqa alkashlarni o'ynamayman. Ana shu uchun qattan ba'zi bir aktyorlar hali irim qiladigan bo'lishdi, o'ladigan sahnasi bo'lsa, yo'q, o'ynamayman deydigan bo'lishdi. Bu gapdek jon bor. Ana Zamin Yulduzlari festivalida Mirzabek Xolmedov bilan endi og'ayni ko'rishib qoldik-da. Seriallarda o'ynayapsizmi? Ha, rahmat, o'ynayapman. Yaxshi rollarda o'ynayapsiz. Ish qilib, bu hozir o'ynayotganingizda o'ldirishmaydimi? Endi xatarasiga har bitta filmni o'ldirib kelishdi-da. Ha, ha. Birinchisini Hilol Nasimov boshladi. Voy, voy, u film ham juda zo'r chiqqan, ajal jodusi. Ijro ham zo'r, juda yaxshi film chiqqan. O'shanda Hilol yomon qo'rqitganman. Davada Rossiyadamiz, Boshqirdistonda, Ufada o'rmonga bordik. 50 santimetr yerni kavlaganimizdan keyin muz chiqa boshladi. Voy. Hali Veshnaya Merzlota deydi-ku. Yog'i muz ekan. Hali yana bir amallab kavladik. Shu tizza bo'yi bo'ldi. Yog'iga endi kavlay olmayapmiz. Lom o'tmayapti. Hilolning ikkita o'g'li, men, Hilol o'zi to'rt kishi kavladik. Keyin turpog'ini hali chuqurroq ko'rinsin, turpog'ini chekkasiga yig'dik-da, ustiga plashk tashadik. Endi yoting dedi Bahodir aka. Ana. Kapalladi meni. Yotdim. Yotganimdan keyin endi ana ari kameralar, kuchli kamera-yu. Bahoka dedi, ichingizda kiyimiz ko'rinyapti dedi. Kapandan ko'rinyapti dedi. Kapang yo'q ekan Marlyovka. O'zi kapalladi. Voy xudoim. Ha, uni aynan o'sha sahna olinishini bilib, gastinsada 2 rakat namoz o'qib, Allohdan so'rab chiqib ketdim, lekin o'ziga indamadim. Indamadingiz. Shu bilan yaqa borganimizdan keyin endi yechining dedi. Kiyimiz ko'rinyapti dedi. Endi bitta yuqqa marlada yotibman, tegimda muz. İkkala kurayın ortası. Bir 5 minutdan keyin boshlandi tana muzlashi. Voy, voy. Qalay ketib qolaman degan xayolim bor. Voy, voy. Chunki bu ajal bilan o'ynashmadi. Juda, juda, juda. Chatolmas. Xudoni o'zi asrasin haqiqatda. Shu mana yarim soat bo'ldi syomka. 40 minut deganda stop, snyata dedi. Ungacha endi shunaqa chuvun talayapti. Voy, voy, voy. O'ldirib tashayapti-da. Yani chuvunlari ham katta-katta bo'ladi atborning. Oxiri organizmni o'chirdim, miyaga prikazni berdim deb yotibman. Stop, snyata. Bahoka turing dedi. Indamay yotibman. Turmadingiz. Bahoka, bo'ldi, turing dedi. Yana indamayman. Bahoka dedi, 3-chi martasi ovoz sekin ketdi. Boshqacha. Bahoka, chunki u eshitganda kinostudiyada 6-ta voqea bo'lgan. Oq dedim, bopladim u dedim. Keyin sekin keldi oldim dedim. Voy. Indashib bog'ga. Yana indamayapman. Shunda kapanni ochuvdi. Voy. Va-ha-ha kulsa. Odammas ekan. Bilasizmi dedi ayolimdan nima o'tdi dedi. Nima desam, buni o'ligini qanaqa O'zbekistonga jo'natam. Aytdim.
Endi tushundingiz, dedim, apasi. Juda xavfli narsa shuning uchun. Endi bilmadim, rejissyorlarimiz shu niyat qiladimi, shu kinoda o'ldiraman deb. Har bitta serialda oxirida sekin ketib boraman-da. Endi Allohning aytgani bo'lsin. Allohning aytgani bo'ladi. Mayli, endi umringiz uzoq bo'lsin. Shuni qilish kerak-ku. Kimdir o'ynash kerak, kimdir ijro qilish kerak. Mana o'zingizda ham san'atda zo'r narsalar bo'lgan. Ko'p voqealar bo'lgan. Haligacha to'xtaganingiz yo'q. Yo'q. Butun oilaning yumushi bormi? Nevaralarning yumushi bormi? Xalqning xizmatidasiz. Sizni nima shunga shu narsaga majburlaydi? Nima ruhlantiradi? Mana sizdan ham bitta narsa o'g'irlik. Eng ruhlantiradigan narsa meni nazarimda shu kasbim yaxshi ko'raman, Bahodirjon. Mana sahnaga chiqishi, rol ijro etishi, kinoda ham, serialda ham, keyin hattoki to'y hashamlarda ham, tadbirlarda ham juda ham yaxshi ko'raman. Bilasizmi, qancha ko'p o'sha chiqishlar qilsam, rol ijro etsam, teatrda yoki serial, kinoda mana yo'llarda ham ko'p yuraman. Juda ko'p yurasiz. Juda ko'p yuraman. Havas qilaman sizni. O'sha yaxshi ko'rganim uchun haligi charchaganim ham bilinmaydi. Yuvib ketadi. Ha, yuvib ketadi hammasi. Qancha ko'p shu yursam, ish qilsam, ijod qilsam, bilmayman, shuncha ko'p kuch kelaveradi-da. Menimcha kuch keladi. Hozir ta'rifini to'liq aytmayapsiz. Xalqning mehri bo'lsa kerak, siz ushlab turgan. Bu qatga borsiz, qarindoshini kutganday, opasini kutganday, jigarini kutganday kutib oladi. Bunga endi gap yo'q. Yig'lab xayrlashadi. Menimcha motivatsiyasi xalqniki. Haqiqatan ham men o'zim ham xursand bo'laman. Shunchalik xalqimiz yaxshi ko'rishini, haligi duolar qilishini. Erkak qizimman. Erkak qizimman, haqiqatan ham hammalarga rahmat deyman. Bahodirjon, bizani homiylarimiz juda ham zo'r. Xo'sh. Mana hozir ko'rdingiz-a, mana mana shu sut, qatiq, qaymoq, smetana, yogurtlarimiz. Mana bu yerda ham ko'rib turibsizmi, qanaqa chiroyli turibdi. Ana shu Samarqanddan chiqadi. Pure milki tabiiy sut mahsulotlari deyiladi. O'zingiz yurtingizdan chiqaryapsiz. Shuning uchun haqiqatan ham juda ham mazali. O'sha homiylarimizga ham rahmat deymiz, albatta. Pure milk yogurti mening tanlovim. Mana shu homiylarimizga katta rahmat deymiz. Kim agar shuni xarid qilsa, uyida tanovul qilsa, pushaymon qilmaydi demoqchiman. Hamma ham choy ichishni yaxshi ko'radi. Mazza qilib televizor oldida dasturxonda choylar bilan, a? O'zingiz ham yaxshi ko'rasizmi choy ichishni? Ayniqsa kechki payt serial ko'rayotganda shirinlik mana. Shirinlik mana yaxshi ketadi. Ana. Shunday ekan hammamiz mana shu homiylarimizga rahmat deymiz. Joningiz sog' bo'lsin. Chempion joyi, tanboyligi va Keniyaning xushbo'y ifori. Qancha qoldi endi tez pishadigan shekilli? Yana bir 8 minut bor. Bo'ldi, mana shu ovqat tez pishguncha hozir choyni gapirdik. Bir choy ichib o'tiraylik, suhbatlashib yuring. Buni bir mazasini ko'ring. Bismillah deb. Qani. Kelmasdan ko'ra. Bay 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 bo'ladiz. Ana hil hil pishdi. Oh, bismillah. Yeyishda boshqa yaramasak ham? Dumba yog'i ham solganmidingiz? Payqamabman solayotgan paytingizda. Dumbalarni. Sirdan keyin dumbani to'g'radim-da. O'shani rosa mazasi chiqibdi-da. Juda mazali bo'libdi. Yana mana bu o'sha guldastalarga o'xshaydi. Pishibdi. Juda mazali bo'libdi. Tuzi ham, go'shti ham hammasi joyida. Haqiqatan ikki kishi gaplashib, chaqchaqlashib, choylarni ichib yeydigan, tanovul qiladigan taom bo'libdi. Zo'r serialni ko'ribdik. Rahmat. Sizlarga ham rahmat. Haqiqatan zo'r. Gap yo'q. Taom pishirganingiz uchun, vaqt ajratib kelganingiz uchun, yaxshi niyatlar, tilaklar, gaplar, so'zlar uchun sizga sovg'amiz bor. Rahmat. Mana,
birinchi sovg'amiz ana Pure Milky tabiiy sut mahsulotlaridan. Ajoyib. Rahmat. İçidagi ham rosa zo'r. Xohlasangiz bolalaringizga, xohlasangiz navralaringizga xohlasangiz berishingiz mumkin. Rahmat, joningizga sog'lik. Endi buni u yoqqa olib qo'ying. Men bekorga choylarni maqtamadim. Birga mana ichib choylardan. Endi bu choyni uyda o'zingiz uydagilaringiz bilan, yaqinlaringiz bilan, kelin bilan birgalikda seriallar ko'rib ichasizlar. Beta savdo belgisidan. Buning ichida har xil choylar bor. Qorasi ham bor, ko'pi ham bor, Bahodirjon kofisi ham bor. Bir yil choy olmasa ham. Ha-da. Mazza qilib choylarni ichib, bizani duo qiling, homiylarimizni duo qiling. Endi yana bitta sovg'a bor. Ha. Endi do'stim, mana shu pishloqni ko'rdingizmi? Ha. Kattaligini ko'rdingizmi? Samarqanddan chiqdi. Ha, voy, buni hozir ko'taring demayman. Ko'tarsangiz nihoyatda og'ir. Bu yana barakali. Ko'rsatamiz. Mana shu ham sizlarga. Bu Samarqanddan chiqadi haqiqatan. Bu ham Pure Milky tabiiy sut mahsulotlaridan. Juda ham mazali, hozir trendda. Mana shu ham sizga oilaviy mazza qilib bizani homiylarni duo qilasizlar. Kelganingiz uchun rahmat. Endi o'zingiz ham mana tomoshabinlar bilan, muxlislar bilan yaxshi niyat tilaklaringizni bildirib xayrlashib qo'ying. Avvalo qadrdonlarim, tomoshabinlarimiz, jigarlarimiz, yurtdosh, millatdosh, vatandoshlarim, eng avvalo umringiz uzoq bo'lsin. Tanajoningiz sog' bo'lsin. İmoningiz salomat bo'lsin. Farzandlaringizning baxti kamolini ko'ringlar. Yurtimizga Alloh tinchlikni bersin. Hammalaringizni yaxshi ko'raman. Endi tomoshabinlarimiz bilan xayrlashib qolamiz. Yana oshxonamizda niyat qilib qolamiz, Bahodirjon. Yaxshi-yaxshi rollarda, seriallarda, kinolarda ijro etish nasib etsin. Alloh amin. Endi ko'rishganda ko'rishguncha deb qo'yamiz. Ko'rishganda ko'rishguncha.